milletim, halkım, büyük Özbekistanımda manfaatı için ölüşge hem tayyormandı cevap veremem. Bayram juda ham chiroyli o'tyapti. Yurtdoshlarimizni bugungi bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman. Tinchlik, omonlik tilayman. Yurtdoshimiz omon bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Iloyim, shunaqa bayramlarimiz ko'pini ko'rib yurish hammamizga nasib qilsin. Yurtdoshlarimizni, o'zbek xalqimizni Navro'z ayyomi bilan tabriklayman. Tadbirimiz Toshkent tumanidagi tadbirimiz juda ham chiroyli o'tyapti. Yurtdoshlarimiz hamma xursand. Taniqli san'atkorlarimiz kelganda xalqimiz juda ham chiroyli tadbirda qatnashyapti. Rahmat. Navro'z ayyomi bilan, bahor fasli bilan chin qalbimizdan Navro'z bayram bilan yurtdoshlarni tabriklaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Faqat xonadoningizda bayram bo'lsin, yurtimizda bayram bo'lsin. Yurtimizda shunaqa o'zgarishlar, mana yangi O'zbekiston va yangi Toshkent viloyati bo'ladi, to'g'risini aytsam, shunaqa rivojlanish bo'lganidan g'oyatda xursandman. Bizga ham shu imkoniyatlar 6 yildan beri berilyapti. Foydalanib qolinglar. Hech narsadan qo'rqmasdan bosinglar. Borqinglar, ulug' insonlar, davlat rahbari va shu davlatimiz ko'ribdi.
bolam bor shu bayramga taklif etishgani uchun juda ham xursand bo'ldim. Viloyat hokimimiz Zoir Toyrovichga hamda tuman hokimi Odilxon akamlarga katta rahmat. Bu tadbirni ko'rib juda ham quvondim. Men avvallari 7-8 yil oldin Turkiyada ham yashaganman. O'sha yerda ko'rib tan bergan edim. Bir kun bizda ham shunaqa bo'larmikan deb. Mana rahbarlar, hokimlar xalq bilan birga yonma-yon o'tirib shu bayramni nishonlashyapti. Birgalikda konsert eshitishyapti, birga o'ynashyapti. Bunaqangi kunlarga yetkazgani uchun avvalambor Allohga cheksiz shukr. Mana shu yangi O'zbekistonda yangicha tarzda o'tayotgan shu tadbirda qatnashayotganligimdan faxrlanaman. Chunki mana shu Keles shahrida bizda Toy bolaning eng katta o'yinchoq zavodi joylashgan. Shuning uchun ham men taklif etishdi. Xudo xolisa, bu yerda hali yana ko'plab zavodlar qurish niyatidamiz. Sog' bo'linglar. Qadringiz va qadringiz baland bo'lsin. Sog' salomat bo'ling. Ko'rganda ko'rishguncha. Sog' bo'ling.